Qashqadaryo viloyati Mirishkor tumanida fermerlik qilgan 50 yashar Sherali Davronov 18 iyun kuni kechqurun o'z joniga qasd qildi. Fermerning yaqinlari o'sha kuni tuman hokimi uni bug'doy rejasini bajarmagani uchun majlisda urib haqorat qilgandan so'ng uyga kelib o'z joniga qasd qilganini iddao qilmoqda. Ammo tuman hokimi fermerni so'kkani va urgani haqidagi iddaolarni inkor qilyapti. Tafsilotlar bilan men Sadiriddin Ashur. Mirishkor tumani Mirishkor qishloq fuqarolar yig'inining Kalta qishlog'ida yashagan Qudratov ma'ruf fermer xo'jaligining 50 yashar rahbari Sherali Davronov 18 iyun kuni o'z joniga qasd qilgan. Voqeaga guvoh bo'lganlardan birining ozodlikka da'vo qilishicha, uning o'z joniga qasd qilganiga tuman hokimi Ravshan Komilovning majlisda Sherali Davronovni kaltaklagani sabab bo'lgan bo'lishi mumkin. Fermerlarning aytishicha, don qabul qilish punktida o'tkazilgan majlisda bug'doy planini to'ldirmagani uchun tuman hokimi Sherali akani hammaning ko'z oldida qattiq haqorat qilib urgan ekan. Sherali aka kechasi o'sha majlisdan chiqib, uyiga kelgan va ichkariga ham kirmasdan o'zini osib qo'ygan, deydi marhum o'zini osgandan so'ng dodvoylarni eshitib, uning uyiga borgan ham qishloqlardan biri. Mirishkor tumani ichki ishlar bo'limining ismi sir qolishini so'ragan mulozim bu xabarni tasdiqladi va bu ish yuzasidan tuman prokuraturasi surishtirib olib borayotganini aytdi. Mirishkor tumani hokimi Ravshan Komilov ozodlik bilan suhbatda fermer Sherali Davronovni kaltaklaganini inkor qildi. Mana shunga kelinda xalqdan so'raydi, xalqdan. Mana shu yerda men qanday ishlayapman? Yo'g'lansani mani bo'xton qilmayman. Kimni o'raman? Vaqt olamasmi? Hozir o'rayotgan siyosatmi? Prezidentimiz nima deyaptilar? Xalqni dardi bilan yashagin deyaptilar. Biz mehnat qilyapmiz aka. Ishchilar bor, prokuratura bor, xabarim bor. O'zini mana shunaqa nima deydi, kuzda, bahorda, yozda mana shunaqa o'zini nimasi jarayon vaqti o'zini o'zi ochib qo'yadimi? Ayni aka buni hamma narsani hokimga deb man 24 soat mehnat qilyapman. Shu O'zbekiston rivojlanishi uchun xalqimizni nonni qonni nonga to'yishi, xalqimiz yaxshi yashashi uchun biz yuguramiz hokimlar akajon. Deydi Mirishkor tumani hokimi Ravshan Komilov. Ismi sir qolishini so'ragan fermerlardan birining aytishicha, tuman hokimining haqorat qilishi va fermerlarni kaltaklashi bu yangilik emas. Hokimdan mahalliy xalq juda ham norozi, lekin gapirishga qo'rqadi, chunki u doim men prezidentning odamiman deydi. Prezident xalqni rozi qiling deb bot-bot takrorlaydi. Bu odam esa nuqul xalqni haqorat qilib do'pposlaydi, deydi fermerlardan biri. Ravshan Komilov ilgari Chiroqchi tumani hokimi bo'lib ishlaganda uning zo'ravonlik siyosati haqida ozodlik xabar bergan edi. Jumladan 2014-yilning 7-oktyabrda Chiroqchi tumanining Postin qishlog'ida istiqomat qiladigan 60 yoshli Moyli buvaning yubiley, kelin tushirish va nevaralarining sunnat to'yini Chiroqchi tumani hokimi bo'lib ishlagan Ravshan Komilov buzgan edi. Paxta terimi paytida to'y qilmaslik haqida farmoyish bergan hokim o'z buyrug'ini buzganlarni shu tariqa jazolagan edi.